Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi заказ prinsipimiz tayyor bo'ldi. Bugungi sanaga esa 2026-yil 30 yanvar kuni bu prinsipimizni topshiryapmiz. Bu prinsipimiz размер iga keladigan bo'lsa, 1,5 3 metr bo'ldi. Борт i 40 santimetr, решётка si 70, poldan 1,10 bo'ldi. Klientlari bilan ikki мост i to'rt tarafidan tushuvlar bo'ldi. Traktor press resorlarni, balonlarni o'zlari kelib berdi. Biz, xudo xohlasa, ustanka etib, chiroyli qilib berdik. Bu prinsipimiz o'zimiz Xorazm viloyati Qozog'iston Juvandirab berdik. Prinsip ma'qul bo'ldimi, брат? Uyingizdagi заказ ingiz. Xudo xohlasa, yaxshi kunlaringizda ishlating. Yaxshi kunlarda tegma shamol o'tkazsa, yaxshi kunlaringizda ishlating. Esa tabriklayman. Omad ishlaydi. Necha so'm oldingiz? 15. 15 million. Farqubi Balonlarni o'zi keldi. Balonlarni o'zlari keldi. Xudo xohlasa, kim shunday prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerimiz murojaat qilaverasizlar. Yana o'zlari balon olib kelib berdi. Yana traktor press risollaridan 1.4 76lik. Taglari 3,5 santimetrlik qalin poldan qilib berdik. Yaxshi tentlardan, issiq sovuqqa chidamli tentlardan 1 tonna 600 lik qalin замок lar. Jaka yana, xudo xohlasa, o'zimizni Xorazm viloyati Xazaras tumani Juvondira berdik. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz. Murojaat qilaverasizlar. Har xil turda prinsiplarimiz bor. Tayyor prinsiplarimiz ham bor. Заказ asosida ham ishlab beramiz. Like bosib, obuna bo'lib qo'ysangizlar, xudo xohlasa, kerakli insonlarga yetib boradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.